Mana bir necha yildan beri bu savol berib kelinadi, lekin har yil berishga harakat qilamiz, chunki o'qituvchilarni eng ko'p qiziqtiradigan savollardan biri va'da berilgan 1000 dollardan ko'paytirishga oyligini. Lekin bugungi kunda statistika agentligining ma'lumotlarini ko'rsak, hanuzgacha eng kam oylik ta'lim muassasalari xodimlarida va ular o'rtacha 3.5-4 million oladi degan bir o'rtacha statistika beriladi. Qachon o'qituvchilarimiz 1000 dollardan oshiq oylik olishadi va hozirgi kunda olayotgan bo'lsa, ular necha foizni tashkil qiladi umumiy o'qituvchilar sonidan? Rahmat. Qaysi tadbir yo uchrashuvlarga bormaylik? Shu savol ko'p, ya'ni savol berishadi. Umuman vazirligimiz albatta umuman o'qituvchilar oyligi oshishi biz uchun ham juda muhim. Va bu bo'yicha hozirda Moliya vazirligi bilan ham hamkorlikda ish olib boryapmiz. Bir narsani alohida, ya'ni to'xtalib o'tmoqchimanki, mana yaqinda toifa sinovlari bo'lib o'tdi, o'zingizlarning xabaringizlar bor. Va toifadan o'tgan ustozlarimiz umuman toifadagi farqlar orasidagi o'sha qo'shimcha mablag'lar, ya'ni oylik maoshlari ko'tarilish to'g'risida ham hurmatli prezidentimizdan topshiriqlari bo'ldi. Hozir alohida ish olib borilyapti. Lekin bir narsani aytishim kerak, 1000 dollardan oshiq olayotgan ustozlarimiz ham bor. Agar ya'ni ustozlar o'zi, ya'ni har bir yo'nalish bo'yicha talablar deymizmi, yoki har bir sohani o'zining KPI-lari bor. Ya'ni bizda ham mana maktabgacha maktab ta'limi tizimida umuman ustozlarimizga bir qancha yo'nalishlar qo'yilgan. Misol, agar toifasi yuqori bo'lsa, qo'shimcha oyligiga qo'shimcha, ya'ni mablag' qo'shiladi. Shu bilan birgalikda uzoq hududlarga borsa 100% ustama, olimpiadada o'quvchilar chiqargan bo'lsa, unga ham qo'shimcha ustama. Mana hozir sertifikatlash ustozlarning sertifikatsiyasiga ham mablag'lar ajratilgani, ya'ni qo'shimcha ustama berilgani, to'g'risi yildan yilga umuman xalqaro sertifikatlariga ega bo'lgan ustozlarimiz ko'paymoqda, safi ko'paymoqda. Va bir narsani aytishimiz kerak, vazir jamg'armasi, ya'ni tizimi 2 yil davomida oldinlari bo'lmagan. Hozirda mana vazir jamg'armasi tizimi ham yo'lga qo'yildi. Ya'ni ushbu tizimdan, imtihonlardan shaffof o'tgan ustozlarimizga har oyligiga 5 million, ya'ni qo'shimcha mablag' qo'shiladi. Bu ham albatta bu ustozlarimizga bu rag'bat. Ya'ni har bir bunda hech qanaqa chegara qo'yilmagan. 1000 ustoz, 2000 ustoz deb. Ya'ni hozirgi kunda 6000 dan ziyod ustozlarimiz 1000 dollardan ziyod oylik maoshlari olishmoqda. Lekin unga qadar ham, misol uchun 7 million, 8 million olayotgan ustozlarimiz ham bor. Yildan yilga oyliklarimiz oshib bormoqda va bunda albatta biz butun jamoamiz bilan birgalikda mana Moliya vazirligi bilan ham hozir alohida ish olib boryapmiz. Ya'ni qo'shimcha rag'bat, yana qo'shimcha ustozlarimizga ustamalar, ya'ni tartibi bilan berilishini. Va bir narsani yana aytib o'tishim kerak. Mana yuqorida 500 ta maktablarimiz yangi baholash tizimiga o'tgan maktablarimiz ham ushbu tizim, yangi metodika, yangi baholash tizimiga o'tgan maktab, ya'ni bemalol 40% ustama butun jamoasi bilan olish imkoniyati yaratildi. Ya'ni yildan yilga bunday rag'batlar, qo'shimcha yana KPI-lar desak ham bo'ladi, ya'ni ustozlarimizga imkoniyat beryapti, ya'ni oylik maoshlari ko'tarilishdi ham. Lekin agar bir aniqroq qilib yana aytsak, har bir ustozlarimizni o'zlarini harakatlari va albatta bunda biz ham butun jamoamiz hududlarda ham shu malaka oshirishlarida o'z ustilarida ishlashlariga ko'mak berishimiz kerak va ustozlarimiz oyligi oshish uchun biz barcha sa'y-harakatlarni qilamiz. Timur Kaladnach, qo'shimchangiz bo'lsa, marhamat. Qo'shimcham bor. Xo'rtamni. Endi to'g'risini ham agar aytsa, mana hozir qachon o'qituvchi 1000 dollar degan savolga buni hamma o'qituvchi birdaniga bir xil 1000 dollar olishi imkoniyati yo'q. Buni to'g'ri tushunish kerak, o'sha munosib bo'lgan narsasi. Qisqacha bitta narsani tushuntirmoqchiman, ruxsat bersangizlar, mana 16-yilda o'sha 1-avgustda holatdagi agar bazaviy lavozim maosh o'rtacha oyliklarni ko'radigan bo'lsak, 1 million bo'lgan oyliklar bor, men aytib o'tishim mumkin, oliy toifali 1 million 39 bo'lgan.
Bugün kundaz 15 oktyabr qoşqan 4 million 700. Yo, buni solishtiruvchi emas. Mana hozir budjet eng katta budjetga ega deb sizlar ham yoritasizlar, tahlil qilasizlar. 46 trillion davlat budjeti to'g'risidagi qonunda ochiq manba. Shundan 39 trillioni, ya'ni 84% bu ish haqqi va unga tenglashtirilgan to'lovlar bilan xarajat. Bu o'sha 545 mingga yaqin o'qituvchini va o'sha 200 mingdan ziyod tarbiyachi, men faqat pedagoglar haqida gapiryapman hozir, undan tashqari ham texnik xodimlar ham bor. Shuni uzluksiz ish haqqi bilan to'lash. Davlat o'sha maktab va maktabgacha bo'lgan pedagoglarni oyligini to'lash uchun bir oyda 3.5 trillion birinchi navbatda birinchi bo'lib chiqadigan xarajatlar amalga oshiriladi. Hozir mana xulqdan aytib o'tdilar, o'sha 6 mingga yaqin 10 million so'mdan oshib qolayotganini. Undan tashqari mana hozir 3 milliondan 6 milliongacha olayotgan oyliklar ham bor xulqdan, bular 250 mingga yaqinlashib qoldi. Hozir 3-4 million chiqishi ham boshqasi ham nima sabab deganda mana hamma oyligimiz kam. Buni bittasi inobatga olaylik. Buni achiq bo'lsa ham, bu to'g'risi balkim ko'pchilikka yoqmasa ham pedagoglarga 434 ming pedagogik stavkaga 547 ming pedagog ishlab kelmoqda. Bunisi ham bor. Biz hech kim nima deymiz, buni orasida o'rta maxsuslar ham ishlab kelyapti, nafaqada bo'lganlar ham ishlab kelyapti barchaga. Ya'ni o'sha soatidan kelib chiqqan holda 3-4 million chiqishi yoki kimnidir oylik kap chiqishi shuni ham inobatga olish kerak. Lekin hamma birdek 1000 dollar oylik oladi degan narsa bu utopiya. Bitta o'qituvchining oyligini 1 millionga agar bir oyga oshiradigan bo'lsak, yagona ijtimoiy soliq bo'layotgan bo'lsak, bir yilga 7 trilliondan ziyod mablag' degani. Endi shuni ham inobatga olish. Davlat shundoq ham o'zi respublika budjetini 18 ga yaqin foizini xalq ta'limiga yo'naltiryapti. Shundan inobatga olishlari kerak. 84% bu ish haqqi va unga tenglashtirilgan to'lovlar uchun.